ozodlikka yo'llangan xabarga kafolat xatining nusxasi ilova qilindi unda andijon shahridagi o'ttizinchi umumiy o'rta ta'lim maktabi nomi bitilgan tilxatda ta'lim to'g'risidagi qonunning o'ttizinchi moddasi asosida qo'yilgan ilk talab namoz va masjidga oiddir tilxat mazmuni bilan tanishing men farzandimni yozgi ta'til davomida tartibli bo'lib yurishga odob axloq normalariga to'g'ri rioya qilishga ta'lim to'g'risidagi qonunning o'ttizinchi moddasini bajarishga namoz o'qish uchun masjidga bormasligiga noqonuniy hujralarda tahsil olmasligiga turli diniy oqimlarga qo'shilmasligiga bozorda savdo sotiq bilan shug'ullanmasligi tilanchilik aravakashlik mashina yuvish benzin sotish kabi o'quvchiga xos bo'lmagan ishlar bilan shug'ullanmasligiga yo'l harakati xavfsizligiga rioya qilishga tig'li vositalar olib yurmasligiga ta'til vaqtida xorij davlatiga olib chiqib ketmaslikka kechki soat o'n sakkizdan keyin ko'chaga chiqarmaslikka internet game club playstationlarga bormaslikka ochiq va yopiq suv hazalari anhorlar kanallar daryo va ko'lda cho'milmasligiga kafolat beraman agar yuqorida keltirilgan talablarga javob bermasam men uchun amaldagi qonun hujjatlariga asosan chora ko'rishingizga roziman deb yozilgan kafolat xati matnida ana shu kafolat xatiga imzo chekkan ota onalarga talabni bajarmagan holda nima chora ko'rilishi haqida ushbu xatda ma'lumot berilmagan o'tgan haftada shahardagi maktablardan birining uchinchi sinfida o'qiydigan farzandi uchun ana shunday tilxatni imzolagan andijonlik uy ekasi talablarni bajarolmagan holda unga qanday chora ko'rilishi mumkinligi haqida qo'shimcha ravishda ogohlantirilmaganini aytmoqda unga ko'ra o'qituvchi uyiga kelib kafolat xatiga imzo chektirib ketgan ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda bu ayol jumladan shunday dedi o'tgan hafta uyimizga kelib bolamning o'qituvchisi shu kafolat xatiga qo'l qo'ydirib ketdi biz aslida har chorakda qo'l qo'yamiz shunaqa tilxatlarga o'tkir tig'li narsalarni qo'lga bermaymiz ko'l kul, kanallarda cho'milishga yubormaymiz bozorda savdo xudo qildirmaymiz hujraga qo'ymaymiz degan gaplar bo'ladi doim dedi ismini oshkor etmayotgan mizuy bekasi u may oxiriga qadar umumiy o'rta ta'lim maktabining beshinchi yettinchi sinflarida o'qiyotgan yana ikki bolasi uchun ham kafolat xatiga imzo chekishi kerakligini aytdi uning aytishicha o'quvchilarning ota onalaridan bunday kafolat xati olish amaliyoti keyingi uch yildan buyon kuzatilmoqda va kafolat xatida berilgan va'dalarning bajarilishini o'qituvchilar muntazam kuzatib borishi kerak ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda bu ayol bolalarning masjidga kiritilmasligi juma hayit namozlariga ham militsionerlar uchastkavoylar masjid oldida turib bolalarni umuman yaqinlashtirmasligini alohida ta'kidladi shuningdek ismini oshkor etmayotganimiz bu uy bekasi paxta terimi mavsumi oldidan ham ota onalar ana shu mazmundagi tilxatlarga imzo chekishini eslatib o'tdi ozodlikning ijtimoiy tarmoqlardagi mushtarriylardan biri shunday kafolat xatiga imzo chektirishganiga farg'ona shahrida guvoh bo'lganini yozdi unga ko'ra bu yerda ham maktabning uchinchi sinfida o'qiydigan o'quvchining ota onasi kafolat xatiga imzo chekkan o'zbekiston respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonuni o'ttizinchi moddasida esa shunday belgilangan ota onalar yoki qonuniy vakillarning vazifalari voyaga yetmagan bolalarning ota onalari yoki qonuniy vakillari bolaning qonuniy huquqlari va manfaatlarini himoya qilishi shart hamda ularning tarbiyasi maktabgacha umumiy o'rta o'rta maxsus kasb hunar ta'lim olishlari uchun javobgardirlar hozircha andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasi va respublika xalq ta'limi vazirligidan qonunning ushbu aniq lo'nda moddasini asos qilib olib ota onalarga qo'yilayotgan talablarning aksariyati bolalar va ularning ota onalari haqlari manfaatlarini himoya qilish emas balki cheklayotganiga oid savollarga javob olishning imkoni bo'lmadi